redmi Note on pro dunyodagi eng kuchli smartfonlar qatoriga kira oladimi keling smartfonni dunyodagi eng kuchli smartfonlar qatoriga qo'shishdan oldin men sizlarga bu haqida to'liq ma'lumot beraman bu sandiq shop men samaddar adashman, demak ketdik davom etishimizdan oldin videoga like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang chunki mana shuni deb videolarimiz chiqishdi davom etadi endi smartfon haqida to'liq ma'lumot berishdan oldin keling uni unboxing qilamiz ya'ni to'liq komplektida nimalar mavjud redmi Note noton pro tashqi o'lchami nisbatan kattaroq smartfonning oldi ham orqasi ham corning Gorilla Glass 5 shishasi bilan himoyalangan ramkasi esa plastikda demak smartfonning tashqi o'lchamlari haqida gapiradigan bo'lsam uzunligi 164, eni 76,5, qalinligi esa 8,1 bir millimetrni tashkil qiladi nisbatan ingichka smartfon hisoblanadi lekin kamera moduli korpusdan chiqib turibdi og'irligi 193 yuz to'qson tashkil qiladi ko'pchilikni qiziqtiradigan savol suv va changdan himoyaga egami yo'q suv va changdan himoyaga ega emas desam to'g'ri bo'ladi ya'ni ip 53 uch darajasida suv va changdan himoyaga ega deyilgan bu nima degani ya'ni suv va chang sachrasa yoki yerga tushib ketadigan bo'lsa ichiga chang kirishi yoki umuman olganda yomg'ir tagida qo'ng'iroqlarni qabul qiladigan bo'lsangiz yoki qisqasi smslarni yozadigan bo'lsangiz demak ichiga suv kirishini oldini oladi smartfon displeyi AMOLED 667 oltmish dyum 120 bir yuz yigirma displey yangilanish tezligini qo'llab quvvatlaydi ajoyib bo'lgan smartfonimiz stereo stereodinamiklarga ega keling uni birgalikda eshitib ko'ramiz yana bu smartfonimizda Dolby Atmos mavjud 3.5 yarim mm millimetrli mini jekka yaxshi naushniklarni ulab maroq bilan film tomosha qilsangiz bo'ladi smartfonning o'chirib yoqish tugmachasiga barmoq skaneri joylashtirilgan bo'lib bu sizga juda ham katta qulayliklar keltiradi prosessori Процессора Snapdragon yetti yuz o'ttiz ikki g ya'ni nisbatan arzoncha va o'yinbop protsessorlar qatoriga kiradib bu, bu uncha yomon ham emas uncha yaxshi ham emas lekin smartfon yaxshigina o'yin o'ynash tezligiga ega redmi Note on pro android 11 va o'zining grafik qobig'i MIUI 12.5 bilan jihozlangan asosiy kamerasi 108 megapiksel, undan tashqari 8 megapiksel keng burchakli va 5 megapiksel makro va 2 megapiksel buka effektini beradigan kameralardan iborat redmi Note on pro 5020 ming batareya miliaperli bilan jihozlangan bo'lib hamda buning komplektidan 33 uch vatli o'zining quvvatlash moslamasi chiqadi siz ushbu moslama bilan smartfoningizni o'ttiz daqiqada ellik foizgacha quvvatlantirishingiz mumkin xullas bugungi smartfonimiz haqida berilgan ma'lumotlar sizga yoqdimi agarda yoqgan bo'lsa videomizga layk like, bosishni unutmang chunki ushbu layklar like, orqali bizni kanal rivojlanishna davom etadi hammaga xayr rahmat tugadi